Avvalambor, assalomu alaykum. Mana Alligator дробилка miz 1,70 ligimiz sotildi. Marg'ilon Tashloqqa доставка lari bilan berilyapti. Narxlari keladigan bo'lsak, narxlari 5,5 million so'm. O'sha eng kattasi o'sha Alligator дробилка miz. Qo'l quruq, xashak hammasini chiqaradi. Ichlariga keladigan bo'lsak, mana ichlari shu originali, tishlari pechatidan. Shu lentalari uzun variantidan. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qonda joylashgan. Доставка lar bor, kelishilgan holatda qilib beriladi. Qo'qon, Farg'ona область bo'yicha доставка lari tekin. Vohalarga bo'lsa, kelishilgan holatda доставка larni qilib beramiz. Marg'ilon Tashloqqa ketdi akamiz. Marg'ilon Tashloq.